Jamoamizga sodiqligingiz va bizni e'tibor bilan kuzatganingiz uchun rahmat. Albatta, bu e'tibor bizni o'z ustimizda tinimsiz ishlashga undaydi. O'zgacha uslubdagi millar kelgusi yilda ham aynan mana shunday kayfiyatda davom etadi. Jamoamiz 2023 yilga ham dadil qadamlar va katta ishonch bilan kirib boramiz. Yangi yilda soat millarning har bir soniyasida yaxshi yangiliklar bilan ko'rishguncha. Oh!